Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah va ba'd. Savol: Rasul sallallohu alayhi va sallamda haqorat qilish hukmi nima? Chunki hozir bir ayol chiqib Rasul sallallohu alayhi va sallamda haqorat qildi va Rasululloh ta ayolni haqorat qildi. Bu qanday bo'ladi deb turib aytilibdi. Xo'p, endi Alloh taolo yordam bersin. Birinchi navbatda biz bilishimiz kerakki, mana shu holatgacha biz qarab turishimiz, mana shu holatgacha kelib qolishimiz, buni eng katta sababi biz shariatni tashab qo'yganligimiz. Shariatni tashab qo'yib, shariatga amal qilmasdan jihod qilmaganligimiz uchun bo'ladi mana shunday xorliklar. Hali bunga o'xshagan xorlikni yana ko'p ko'rishimiz mumkin agar mana shu holatda davom etadigan bo'lsak. Shuning uchun ham Rasul sallallohu alayhi va sallamda biz ko'rsatmalarga amal qilishimiz kerakki, yo mana shu tilimiz bilan, yo nafsimiz bilan, yoki bo'lmasa mol dunyoyimiz bilan jihod qilishimiz kerak bo'ladi. Bu birinchi navbatda. Xo'p, ikkinchi o'rinda ulamolarning ijmosini bilishimiz kerak. Bu ijmosi nima? Bu ijmoki ulamolar aytadiki, iymon so'z va amaldir degan. Al-imanu qawlun va amal, yazidu va yanqus. Iymon so'z va amal bo'ladi. Nima degani bu? Iymon so'z amal degani. Ya'ni bir inson la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deb musulmon bo'ladi, bitta endi ana shu la ilaha illallohda qolib ketmasligi kerak. Endi ana shu amal ham qilish kerak. Amal ham qilish kerak. Endi ana shu odam musulmon bo'lgandan keyin qancha ko'p yaxshi amallarni qilgan sari yazid, ziyoda bo'ladi iymoni. Qancha gunohlar qilgan sari noqis bo'lib, noqis bo'lib, hatto la yabqo shay deydi ulamolar, hatto hech narsa ham qolmaydi. Iymon ziyoda bo'lib, tog'lar kabi mustahkam iymonga ega bo'lishi mumkin bir kishi, iymon noqis bo'lib, hech narsa qolmasligi mumkin. Shuning uchun ham mana shu aslni bilishimiz kerak. Bilinki, iymon u so'z va amal, ziyoda bo'ladi, noqis bo'ladi. Mana bu ahli sunna val jamoatning e'tiqodi. Biz mana shu e'tiqodimiz bilan murjiyalarga xilof qilamiz. Chunki murjiyalar ular ahdasul qavm. Mana bu odamzotning ichida eng maraz, eng iflos bo'lgan odamlarki, bir odam kufr gapni aitsa ham innamasdan qarab turaveradi, ha bu mu'min holatda turaveradi deydi. Mana shu holatdan keyin mana hozirgi savol qilib berilayotgan holat. U odamda endi iymoni qoldimi? Rasulullohni haqorat qilish, masxara qilish, mana bu holatda iymon qoladimi? Yo'q, iymon qolmaydi. Bu holatki ulamolar ijmo masalasini keltiradi. Ijmo keltiradiki, agar dinni masxara qilsa yoki Rasulullohni masxara qiladigan bo'lsa insonni unga hujjat qoyim qilish ham shart emas deydi ulamolar. Shuning uchun ham mana bu masalalarni siz bilan biz bilishimiz kerak. Mana bunaqa dinga o'xshagan narsalarni, dinli amallarni masxara qiladigan kishilar hozirgi kunda nihoyatda ko'payib ketyapti. Yoki hozirgi kunda masalan ba'zi mana ko'rsatuvlar chiqib hammani kuldirib o'tiradi yoshlar. Mana shular mana shu kuldirayotganda dinni ba'zi narsalarni masxara qilib qo'yadi. Mana shu holatda u odamlar kofir bo'lib qolishini bilib olishlik kerak bo'ladi. Dindan chiqib ketishini bilish kerak ana shu odamlar. Qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadiru qad kafartum ba'di imanikum. Ayting, Alloh va Allohning oyati, Allohning rasulini sizlar masxara qilasizlarmi? Uzr aytmanglar, endi sizlar kofir bo'ldinglar degan Alloh taolo. Mana shu oyat kim haqida nozil bo'lgan? Rasulullohning davrida Rasulullohni masxara qilib qo'ygan kishilarning ichida mana shu nima bo'lgan oyat nozil bo'lgan. Ana shu kishilar o'zi aslida munofiq bo'lgan, munofiqlar masxara qilgan, lekin shularning ichida ba'zi bir sahobalar aralashib qolgan edi. Mana shu odamlar ham hukm bitta tushgan. Kofir bo'lgan deb turib. Bir toifani azoblasak, bir toifani afu qilamiz degan Alloh taolo. Bir toifani azoblasak, bir toifani afu qilamiz degan. Mana shu Tavba surasini keladi mana shu oyat. Mana bu yerda men o'zi aslida mana shu narsalarni aytishimdan maqsad, bir odam bo'ladi, mana shu Abdurrahmon deb turib nomlanadi. Alloh taologa qattiq tavba qiladi. Ya Alloh, tavbamni qabul qilgin. Meni shahid qilgin, jasadimni hech kim topolmasin deydi. Bu kishi haqiqatda jangda ketadi, jasadini hech kim topolmaydi. Ya'ni mana bu masala nihoyatda qattiq bir qaltis masala. Qachongacha musulmonlar mana shu holatda qarab turaveradi. Va yana shu bilan birgalikda mana bu aqidamiz bilan mana shu narsani ham aytib o'tmoqchimanki, murjiyalarga xilof qilamiz. Chunki murjiyalar iymon bitta shaklda turaveradi. Inson qanaqa kufr ishti qilsin, qanaqa kufr amal qilsin, qanaqa kufr so'z aytsin, u iymoni turaveradi ana shu holatda deydi. Mana shular ular ahli sunna val jamoatdan mana shu bilan chiqqan odamlar. Ular bid'atchi, dol bo'lgan odamlar. Va yana shu bilan birgalikda ulamolar aytadi, xuddi iymon so'z va amal bo'lganidek kufr ham xuddi shunday, so'z bo'ladi, amal bo'ladi. Bir inson kofir bo'ladi. Yo so'zi bilan kofir bo'lishi mumkin, yoki amali bilan, yoki e'tiqodi bilan, yoki shak qilishi bilan, yoki inkor qilib yuborishi bilan, mana shu narsalar bilan inson dindan chiqib ketadi. Dindan chiqsa nima bo'ladi? Men chiqsam chiqaveraman deydi endi bir odam.
chiqsa jahannamda abadiy qoladi. Chiqsa jahannamda abadiy qoladi. Biz hech kimda albatta bu jahannamda abadiy qoladi deb turib ayta olmaymiz. Bu Alloh taoloning ishi bu. Lekin biz hukm berishga haqqimiz bor. Alloh taolo va ma kunna muazzibina hatta nab'asa rasula. Biron bir payg'ambarni jo'natmasdan turib, biron bittasini azoblamaymiz degan. Demak, Alloh azoblaydi, azoblamasligi bu Allohning ishi. Lekin biz hukm berishlikka haqqimiz bor. Endi mana buni aqlib Rasulullohni so'kayotgan ayolga qanday qilib biz hukm bera olmaymiz? Va ulamolar nima degan mana shu holatda? Rasul sallallohu alayhi va sallamda agar bir odam so'kadigan bo'lsa, ulamolar aytadi, kofir bo'ladi deydi. U odam jiddiy bo'lib aytsin, masxara qilib aytsin, hazillashib aytsin, farqi yo'q. Chunki Alloh taolo mana Tavba surasining 65-66 oyatlarida aytganki, qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadiru qad kafartum ba'di imanikum. Ayting, Alloh va Allohning oyati, Allohning rasulini sizlar masxara qilasizlarmi? Uzr aytmanglar. Sizlar iymon dedinglar, endi kofir bo'ldinglar degan. Qarang, mana bu nihoyatda qaltis masala. Sizga iymon kerak emasmi? Islom degan narsa, iffatingizni saqlaydigan narsa kerak emasmi? Kerak emas bo'ladigan bo'lsa, buni aqlib Rasulullohni so'kadigan odamlarni o'z ichimizda yashatmasligimiz kerak. Mana bu holatgacha biz turishligimiz bu bizning peshonamizdagi xorligimiz bo'ladi. Shuning uchun boshida ham aytib o'tdikki, turib musulmonlar jihad qiladigan payt keldi. Alam ya'ni lillazina amanu an taqsha qulubuhum li zikrillah. Iymon keltirgan odamlarning qalblari Alloh taolaga xushu qilish payti kelmadimi? Mana bu holatga kelmadimi endi mu'minlar? Qachongacha yotaveradi? Qachongacha o'zini farzandini o'ylab yuraveradi? Alloh taolo o'zi isloq qilsin. Lekin mana shu hammasiga sabab biz aytganimizdek jihadni tark qilib, qo'rqoq bo'lib uyda o'tirishimiz. Ochig'ini ayting, men qo'rqoqman deng. Mana bu erkaklik bo'ladi ana. Ochig'i mana shunday. Shuning uchun ham bir inson Rasul sallallohu alayhi va sallamni haqorat qildimi, bo'ldi u odam dindan chiqadi. Tavba qilgan chog'ida ham, tavbas qabul qilinadimi deganda Alloh taolo qabul qiladi. Innalloha yaghfiru dhunuba jami'a. Alloh hamma gunohni kechiradi. Lekin ulamolar aytadi, Ibn Taymiyya rahimahulloh ham qo'llab-quvvatlagan so'z uni o'ldirish kerak degan. Kim Rasulullohni so'kkan bo'lsa o'ldirish kerak, chunki Rasulullohni haqida o'ch olgan bo'lamiz deydi. Mana bu hukm bo'ladi mana. Bu Rasul sallallohu alayhi va sallamni haqida Rasulullohni haqorat qilgan, Rasulullohni so'kkan odamdagi hukm mana shu. Shuning uchun ham mana bu holatga sal ko'zimizni ochishimiz kerak bo'ladi. Hozirgi kunda chiqib prezidentlarni maqtayotgan ahli ilmlar, yoki ana shularga uzr berayotgan ahli ilmlar, prezidentni u unaqa yaxshi odam deb ahli ilmlarning ichida mana shular bor prezidentlarga uzr berayotgan, yoki davlat ishchilariga uzr berayotgan. Lekin mana buni qilib, mana Rasululloh so'kilsa, yoki shunga o'xshagan holat dinga qarshi ishlar bo'lib tursa, indamasdan tirjayib qarab turadigan bir hayvonga sifat bo'lgan bir ahli ilmlar borki, Alloh bunday ahli ilmlarga o'zi kifoya qilsin. Biz ishimiz yo'q bu ahli ilmlar bilan. Ahli ilmman deb turib o'zini nomlamasin, bu chala mulla u. Alloh taolo o'zi kifoya qilsin bunday odamlarga. Shuning uchun ham siz mana bu hukmlarni biling. Bu aqida masalasi. Iymon ziyoda bo'ladi, noqis bo'ladi. Gunohingiz bilan iymondan hech narsa qolmasligi mumkin. Biron bir mana shuna qilib so'kib qo'ysangiz, iymoningiz tamomiy buzilib ketishi mumkin. Bu faqat Alloh kofir qiladi. Alloh insonni hidoyatga yo'llaydi. Bu narsa to'g'ri. Lekin mana bunday narsalar bilan inson dindan chiqib ketadi. Mana bu oyat mana bizga o'zi ochiq dalil bo'ladiki, ayting, Alloh va Allohning oyati va rasulini o'zi masxara qilasizlarmi deb aytayapti. La ta'tadiru qad kafartum deyapti. Uzr aytmanglar, kofir bo'ldinglar deb aytayapti. Demak, mana bu holatda dinni masxara qilish bilan mana inson kofir bo'ladi. Shuning uchun ham ey musulmonlar, sal ko'zimizni ochaylik. Mana bu holatda qayerda turganligimizni bilaylik. Biz Alloh va Rasuli tarafidan kelgan narsalarga iymon keltirganmiz. Biz haqni ustidamiz. Biz jannatga qarab ketayotgan odamlarimiz. Biz inshaalloh Alloh taoloning yo'lida yurgan odamlarimizki, inshaalloh mana shu din g'olib bo'ladi. Mana bunday munofiq sifat bo'lgan odamlarga qarshi Alloh taolo o'zi hukmini bildiradi. Ertaga oxiratga borganda ana shular o'zlarining nasibasini oladi.